mana bu yilgi 2026-yilgi haj mavsumiga Allohga behisob shukronlar bo'lsinki, nasib qildi, borib keldik. Sharoitlar juda a'lo darajada. Mana shunday sharoitlar yaratgani uchun prezidentimizga, mana shu muftiy hazratlariga hammasiga minnatdorchilik bildiramiz. Alloh ularning ishlariga rivoj etsin, martabalarini ziyoda qilsin, har birini ikki dunyo baxtiga musharraf aylasin. Katta g'amxo'rlik ko'rsatildi. O'zbekistondan borgan hojilarga oziq-ovqatlar hamma narsa yetarli. Ovqatlar o'zbekcha, xohlasangiz boshqa millatlardan ovqatlari bor. Taomlar a'lo sifati. Bundan tashqari mehmonxonalarda sharoitlar juda yaxshi. Biz Roshin Aldar degan mehmonxonada turdik. Bizdan o'rtaga bitta avtobus, undan keyin bitta avtobus. 24 soat qatnab turadi. Xohlagan paytda Ka'baga borib kelishingiz mumkin. Xohlagan payt. Bunaqa sharoit bo'lmagan avval. Men avval bormaganman, lekin hozirgini ko'rib aytaman, juda a'lo darajada sharoit bor. Borishni orzu qilganmiz. Har bir o'sha yerda borgan odam borgan, albatta qalbida Allohga yaqinligi bor, iymoni bor odam hajni, mana shu islomning 5-farz sifatida borib ado qilmoqni niyat qiladi. Biz ham o'shalar qator niyat qildik, Alloh nasib qildi. Buni borib kelyapmiz. Allohga behisob shukr. Qilgan haj amallarimizni Alloh haji mabrur aylasin, saylarimizni mashkur aylasin, gunohlarimizni mag'firat qilsin.